Assalomu alaykum aziz andijonliklar va shahrimiz mehmonlari. Barcha-barchangizni O'zbegim ko'ngilochar savdo markazi qoshida ko'rib turganimizdan benihoya mamnunmiz. Barcha-barchangizga ushbu qutlug' kunlar muborak bo'lsin deymiz. Andijonimizda bugun o'ziga xos san'at bayrami desak mubolag'a emas, chunki chinakam san'at egalari bugun Andijonga tashrif buyurdilar. Va albatta buning barchasi O'zbekiston ko'ngilochar savdo markazi tomonidan tashkil etilib, aziz yurtdoshlarimizga a'lo kayfiyat bag'ishlash niyatidamiz. Qolaversa, yaqinlashib kelayotgan eng ulug', eng aziz bayramimiz barchangizga muborak bo'lsin deymiz. Azizlar, bizni uzoqlarda tinglayotganlarni tobora yaqinroq kelishlarini so'ragan bo'lardik, sababki bir necha daqiqalar ichida aziz san'atkorlarimizni sizlarga tanishtirib o'tamiz va albatta yaqin bir necha soat davomida unutilmas go'zal hayajonli onlarga birgalikda guvoh bo'lamiz. Shunday ekan aziz san'atkorlarimizni
Oramizda aziz yurtdoshlarimiz tanib, bilib, sevib, yaxshi ko'rib tajriba yurganlar bor va sizlarni g'ildiroz qarsaklaringiz ostida Nihol davlat mukofoti sovrindorlari 2017-yil Hindistonning Dehli shahrida bo'lib o'tgan Dilhaya Hindustani xalqaro ko'rik-tanlovning oltin disk sohiblari va ko'plab xalqaro tanlovlar g'oliblari bo'lgan Qahramon G'ulomjonov boshchiligidagi oilaviy havas guruhi olqishlaringiz. Albatta bugun chinakam jonli ijrodagi xalqaro qo'shiqlarni mohir ijrochilardan go'zal san'at durdonalarini tinglaysiz, tomosha qilasiz va zavq olasiz. O'ylaymizki, bugungi konsert dasturimiz chinakam jonli bo'ladi. Jonli suhbat, jonli qo'shiq, jonli musiqa. Birgalikda bahramand bo'lamiz. Havas guruhi davomli qarsaklar bilan. Rahmat. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum aziz andijonliklar. Barcha-barchalarni ko'rishib turganimizdan juda ham bag'oyat xursandmiz. Ozgina hayajondamiz bugun, sababi Andijonda birinchi marta konsert qo'yishimiz. Shuning uchun bugun o'zingizlar qo'llab-quvvatlab turasizlar. Birgalikda chiroyli qilib konsert dasturini o'tkazamiz. Sizlarning kayfiyatingizni ko'tarishga, ko'nglingizdan ozgina bo'lsa ham javob olishga harakat qilamiz. Agar uddasidan chiqsak, o'zimizni juda ham xursand qilgan bo'lardik. Barcha-barchalarga kattakon rahmat. Bugun xizmatingizda oilaviy havas guruhi bo'ladi. Rahmat. Davomli qarsaklar bilan olqishlab turamiz. Eshitilmayapti. Balandroq. Janam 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 saath chalna yahi kasam tumhe kasam maak milna yahi ek chahe bhale do badan ho juda mere ho ke hamesha hi rehna kabhi na kehna alvida mere subah ho tum hi aur tum hi sham ho tum dard ho meri duaon se aati hai bas ye sada mere ho ke hamesha hi rehna kabhi na kehna alvida तेरी है मुझे न सुम तो न शाबंती गुलना यही मेरे मोहब्बत का करना तो हक ये यदा मेरे होके हमेशा ही रहना कभी न कहना अलविदा मेरे जुबा हो तुम ही और तुम ही शाम हो तुम दर्द हो तुम से आती है बस ये सदा मेरे होके हमेशा ही रहना कभी ना कहना
qilamiz. Bobbi kino filmidan Meshert o'naga bo'shab oladi. Marhamat. Barcha-barchaga yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Biladiganlar bo'lsa, birga qo'shilib aytaveramiz. Qani ketdik bo'lsa. Oltin diskka sazovor bo'lganmiz. O'shandan keyin repertuarimizda faqat hincha qo'shiqlar bo'lib ketgan.
O'shaning uchun bugun Bollywood olamiga, ya'ni Hind qo'shiqlariga, dilga yaqin bo'lgan Hind qo'shiqlariga sayohat olamiz. Hozir endi navbatda Raj Kapurdan sekin boshlab, Shohruxxonga o'tib ketib, qilib harakat qilamiz bugun endi. Qo'llab-quvvatlab turasizlar qarsilar bilan. Davomlik qarsilar bilan. Demak, navbatda go'zal taronalar guruhidan taqdim etiladi. Havas guruhidan. Xo'p, sangami hamma ko'rgani? Raj Kapur kinosidagi. Ko'rganmisizlar? Ha, o'shanda qanaqa qo'shiq bor edi, bir chiroyli. Kaninada o'tirib olib aytadi-ku. Xuddi o'shani hozir ijro etib beramiz. Qani ketdik o'zi. Raj Kapur haligi daraxtga o'tirib olib,
رات خشوم رو وقتی هم پایته ایتا دیاشو لس باریده ار بول را دا بول سنگم هوگا که نهی دیگه هم قشق آزر دامی تموز ما بسه خرک یدتک دوام لی خرسه لیده همه دیگه اشکره تلاییز خرک یدتک خرک یدتک خرک और तेरी मन की जमना का बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं मेरी मन की गंगा और तेरी मन की जमना का बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं अरे बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं कोई और जमाने में दिल का बढ़ता बोझ कभी कम होगा के नहीं बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं अरे बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं प्यार का मौसम होगा के नहीं बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं मेरी मन की गंगा और तेरी मन की जमुना का बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं अरे बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं गंगा सिलवा हे हो से धरती सावन को राधा राधा एक रतन है सांस की आवन जावन को पत्थर पिघले दिल तेरा नम होगा के नहीं बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं मेरी मन की गंगा और तेरी मन की जमुना का बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं अरे बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं ए रखो अरे विराज के नहीं यार रहमत ए हब करे तो इतना आवारा हूँ आवारा हूँ या गर्दिश में हूँ आसमान का तारा हूँ आवारा हूँ आवारा हूँ या गर्दिश में हूँ आसमान का
همیشه همراه اینگیز بولسن احمد قلب آیت هم از بومسته یه اشکر کتنه بلن सूरत आपकी सुभान अल्लाह हाय अल्लाह सूरत आपकी सुभान अल्लाह दम दम दिखा दिखा मौसम भीगा भीगा बिपिए मैं तो गिरा हाय अल्लाह सूरत आपकी सुभान अल्लाह हाय अल्लाह सूरत आपकी सुभान अल्लाह तेरी अदा वह वह क्या बात है तेरी अदा अरे तेरी अदा वह वह क्या बात है अखियां झुकी झुकी बातें रुकी रुकी अखियां झुकी झुकी बातें रुकी रुकी देखो कोई रे आज लुत गया हाय अल्लाह सूरत आपकी सुभान अल्लाह हाय अल्लाह सूरत आपकी सुभान अल्लाह दम दम दिखा दिखा मौसम भीगा भीगा बिपिए मैं तो गिरा हाय अल्लाह सूरत आपकी सुभान अल्लाह हाय अल्लाह सूरत आपकी सुभान अल्लाह सनम हम माना गरीब है सनम हम अजी सनम हम माना गरीब है नसीबा खोत सही बंदा छोटा सही नसीबा खोत सही बंदा छोटा सही दिल ये हजाना है प्यार का हाय अल्लाह सूरत आपकी सुभान अल्लाह हाय अल्लाह सूरत आपकी सुभान अल्लाह दम दम भीगा भीगा मौसम भीगा भीगा बिपिए मैं तो गिरा हाय अल्लाह
सूरत आपकी सुभान अल्लाह है अल्लाह सूरत आपकी सुभान अल्लाह تشکر از این سوال دمز دوام لگدر از خرسل بلا علقش لفیسل خواست گروخ نخم یوتوب ده اوزگی خواست کنال لر بار و البته ویرده 800 میندن آرتق ازال لر بار و کل قوات لر گلش یبده من نظرم ده یورتاش لرمزدن خم بار لیکن کب bu a'zolarning ko'pchiligini xalqaro insonlar boshqa yurtdagi xorijdagi muxlislar tashkil etadi. Biz andijonliklardan so'ragan bo'lardik, albatta qo'llab-quvvatlashlarini YouTube kanalga a'zo bo'lib, doimo Havas guruhini ajoyib konsert dasturlarini va ijod durdonalarini birgalikda tomosha qilasiz degan umiddamiz. Yildiroz Qarsagilar bilan yana bir bor oilaviy Havas guruhini taklif etamiz sahnamizga. Rahmat. Sizdan foydalanib qolib, mana bu ajoyib o'zbegim savdo majburiyasi rahbariyatiga hamda o'sha barcha xodimlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu yoqqa hurmat qilib taklif qilishganlari uchun barcha-barchalarga yana bir bor yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Hinchi qo'shiqlar bilan davom etamiz. Hammangizga faqat yaxshi kayfiyat tilaymiz. Qani marhamat. Davomli qarsinglar bilan maza qilamiz. Ketdik. Qamas guruhi. Rukina kalu ki duniya hai dil walon ki hey rukina kalu ki duniya hai dil walon ki has ke jiye has ke mare hum jaise dil walon ki oh rukina kalu ki गले गले में गीत हमारे गुंजे सब खुशाम हम जिंदों के सौदागर है यही हमारा शाम हम गीतों के सौदागर है यही हमारा काम न सोना न चांदी गीतों से हमको प्यार न चांदी गीतों से हमको प्यार गुरु की न कानों की दुनिया है दिलवालों की है गुरु की न खुश हो के जी ले यार करना है कुछ अगर तुझे जे भर के कर ले प्यार अरे जीना है दिनचर्या खुश हो के जी ले यार करना है कुछ अगर तुझे जे भर के कर ले प्यार क्या तेरा क्या मेरा बुला दे मेरे यार क्या मेरा बुला दे मेरे यार गुरु Oh
है दिलवालों की गुरु की नकानों की दुनिया है दिलवालों की गुरु की नकानों की दुनिया है दिलवालों की मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना लेने तुझे घरी आएंगे तेरी सजना मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना चेहरा सजा के रखना चेहरा छुपा के रखना ये दिल की बात अपने दिल में दबा के रखना चेहरा सजा के रखना चेहरा छुपा के रखना मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना के तेरे जुल्फे करती है क्या इशारे दिल थाम के खड़े हैं आशिक सभी कवारे चुप चाय साड़ी गुड़िया घर में शर्म के मारे गाँव आ गए हैं पागल शहर के सारे नजरें झुका के रखना दामन बचा के रखना नजरें झुका के रखना दामन बचा के रखना लेने तुझे ये घड़ी आएंगे तेरी सजना चेहरा सजा के रखना चेहरा छुपा के रखना मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना हवस हवस हे हवस हरियाली हवस हवस हे हे हवस ओई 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 ए मेरी जहर जदी तुझ मालूम नहीं तो अभी तक है हंसी और मैं जवान कुछ पे कुर्बान मेरी जान ए मेरी जहर जदी तुझ मालूम नहीं तो अभी तक है हंसी और मैं जवान तुझ पे कुर्बान मेरी जान ये शोहिया ये बाकपन जो तुझ में है कहीं नहीं ये शोहिया ये बाकपन जो तुझ में है कहीं नहीं दिलों को जीतना कफन जो तुझ में है कहीं नहीं मैं तेरी आंखों में पा गया दो जहां मैं तेरी आंखों में पा गया दो जहां ए मेरे जहर जबी तुझ मालूम नहीं तो अभी तक ऐसे और मैं जवान तुझ पे कुर्बान मेरी जान ए मेरे जहर जबी तुझ मालूम नहीं तो अभी तक ऐसे और मैं जवान तुझ पे कुर्बान मेरी जान Birozgina, Qahramonjon, uzr so'rayman.
konsertdan so'ng birozgina pauzalar qilamiz, chunki birinchi sovg'amiz bor, qahramonchi o'zlari ham hozir kutmagan bo'lsalar kerak. Bugun qahramonchi tavallud topgan kunlari. Rahmat. Va albatta sizni bugungi mana shu go'zal kun bilan, tavallud topgan kuningiz bilan barcha andijonliklar nomidan, muxlislar nomidan tabriklaymizmi? Rahmat. Davomli tabrik. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Va Havas guruhini eng kichkina ijodkorlaridan xalqimiz juda ham yaxshi bilishadi. Mana bunday kichkinalik paytlardan mana ulg'ayishda san'atlari ulg'ayib boryapti. Ana shunday doimo yuksak cho'qqilarga erishingizni tilab qolamiz. Mana bu qarsaklar siz uchun yana bir bor. Rahmat. Va albatta bu Havas emas, O'zbekim Ko'ngilochar savdo markazi rahbariyati tomonidan ajoyib sovg'ani qabul qilib olasiz. Marketing bo'limi rahbari Avazbek Yunusov topshiradilar. Olqishlar bilan. Muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat, sağ olun. Rahmat. Tamomli qarsaklar bilan. Ana endi tug'ilgan kunga munosib taronani taqdim etamiz degan umidamiz. Yurtdoshlarimiz bilan birgalikda xursandchilik qilamiz. Muborak bo'lsin yana bir bor. Rahmat. Rahmat katta. Bu juda baxtiyorman. Mana shu tavallud kunim. Mana Andijonda birinchi bor konsert qo'yishimiz hamda to'g'ri kunga to'g'ri keldi. Juda ham zo'r o'tdi to'g'ri kunim. Bunaqasi hali bo'lmagan. Kattakon rahmat sizlarga. Boshimiz yerga tekkuncha ta'zimnomamiz oldinglar. Katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Necha kundan bo'ldingiz? Necha beras? 25. 25? Yoshartib oldingiz. Necha? Ana topdi opamlar. 28 ga kirdik, xudo xolisa. Haqiqiy muxlis ekanlar. Haqiqiy muxlis. Albatta. Kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Ana endi davom etsak bo'ladi. Bo'ladimi? Amir yaxshi yaqinlashtiramiz, qarsaklar bilan davom etamiz. Qani bo'lsin. Qani marhamat. Havas guruhi. Tum pasa aaye. Yun muskuraye. Tum pas aaye, yun muskuraye, tumne na jaane kya sapne dikhaye. Tum pas aaye, yun muskuraye, tumne na jaane kya sapne dikhaye. Ab to mera dil jaage na sota hai, kya kar haaye, kuch kuch hota hai. क्या करो हाँ ये कुछ कुछ होता है तुम पास आए यूं मुस्कुराए तुमने न जाने क्या सपने दिखाए अब तो मेरा दिल जागे न सोता है क्या करो हाँ ये कुछ कुछ होता है क्या करो हाँ ये कुछ कुछ होता है चैन करता है क्या करूँ हाँ ये कुछ कुछ होता है क्या करूँ हाँ ये कुछ कुछ होता है करो हाँ ये
कुछ कुछ होता है, क्या कर आए कुछ कुछ होता है, तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए, तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, क्या करूँ आए कुछ कुछ होता है, क्या करूँ आए कुछ कुछ होता है। سلامت بولیلی، سلامت بولیلی. خب، نوبت دیگه شولنه رابیا بلن شهناز اجرا ایتاده بر عجایب لونگ لچی دیگه قشق بار، پنجاب چه قشق بود بشه خندستان ده بر میلیارد تن عاشق ترسماتور بگیم بو کلیپ باز بشه قشق اجرا ایت بیسته، دوره من؟ بیم الان رقصیه تکلیف قلمه سلانه، بیم الان رقصیه چشیله ممکن خانه گید دیگه तो लौंग वे में लच्ची तेरे पिछियां कवच्ची, अबे तो लौंग वे में लच्ची तेरे पिछियां कवच्ची, देश के ने मारे कुड़ी काची दी कवारी, देश के ने मारे कुड़ी काची दी कवारी, sokin qo'shiqni aytib beraylik. Bir singil, bir singil. Mangami? Qo'ying. Rahmat katta. Muxlislardan ajoyib sovg'a, tavallud kuni uchun. Muborak bo'lsin. Men sizni muxlisingizman, o'g'lim. Qahramonjon, Robiya xola, hammalaringiz har
Rahmat. Juda ham yaxshi, chinakam o'ziga xos bayramga aylanib bormoqda. Biz bundan juda ham xursandmiz. Albatta. Biz konsert qo'yamiz deb keldik, tug'ilgan kun bo'lib ketdi-ku. Albatta. Rahmat. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat, shunchalik hurmat qilsalar. Xudo rozi bo'lsa, rahmat kattakon. Sog' bo'linglar, rahmat. Bo'pti, aziz do'stlar, endi. Shu bir singil, bir singil. Ha? Sola tanigan, o'sha yaxshi bilgan hit qo'shiqlardan bir qator bo'g'izlar aytib beramiz. Papuri, ha? जैसे खोया हूँ कहना चाहूँ भी तो तुमसे क्या कहूँ तुमको पाया है तो जैसे खोया हूँ कहना चाहूँ भी तो तुमसे क्या कहूँ किसी ज़बान में वो लफ्ज़ ही नहीं कि जिनमें तुम हो क्या तुम्हें बता सकूँ मैं अगर कहूँ तुम साहसी कायना तुम्हें नहीं है कहीं तारीफ ये भी तो सच है कुछ भी नहीं तुमको पाया है तो जैसे कोई हूँ जन्नत मेरी तू ही मेरा जू तू ही तो मन्नत मेरी तू ही रूह का सुकून तू ही अक्खियों की तंदक तू ही दिल की हदस्तक और कुछ ना जानूं मैं बस इतना ही जानूं तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं सजदे सर झुकता है यारा मैं क्या करूं तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं तेरे बिना क्या वजूद मेरा सोजान बला मिस में हम रिये ताम से ओमस क्या हम तेरे बिना रह नहीं सकते तेरे बिना क्या वजूद मेरा तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा क्योंकि तुम ही हो अब तुम ही हो जिंदगी अब तुम ही हो चैन भी मेरा दर्द भी मेरी आशिकी अब तुम ही हो दोस्तों तेरा मेरा रिश्ता है कैसा
एक पल दूर गवार नहीं तेरे लिए हर रोज जीते तुझको दिया मेरा वक्त सभी कोई लम्हा मेरा न हो तेरे बिना हर सांस पे नाम तेरा क्योंकि तुम ही हो बता रहे गले अब तुम अब तुम ही हो fortepiano bo'yicha o'qiganman. Singlim Robiya Dostonbek skripka bo'yicha xalqaro tanlovlar g'olibi, o'sha Italiyada, Fransiyada birinchi o'rinlarni olib kelishgan. Mana Doston o'sha YouTube kelgan konkurslar natijasida konservatoriyadagi bez imtihon o'tgan yili o'qishga qabul qilindi. Hozirda 2-chi kurs talabasi. Ana Nihol mukofotini 2013 yil fortepiano bo'yicha olganman. Fortepiano chog'usi bo'yicha qo'shiq etish endi o'zimiz dilimizda bo'lgani uchun keyinchalik o'sha qo'shiq etishni boshlaganmiz. O'shaning uchun hozir nima demoqchiman? Chiroyli, sizlar tanigan, bilgan o'zbek hamda jahon klassikasi musiqalaridan papuri ijro etib beramiz. Faqat ashulasizda endi chalib beramiz demoqchiman. O'shanga nima deydi? Olqishlar sadosi ostida boshlaymiz. Qani bo'lmasa. Thank you.
Kasa. Har qanday omadli inson ortida bir ayol turadi deydi donolar. Albatta bu yoshlarimizni mana shunday yuksak cho'qqilarga erishishiga xalqimiz bilgan, yaxshi ko'rgan bir vaqtlar xalqimizni qalbidan joy egallagan aziz insonlar, ustozlari, ota-onalari borlar. Albatta bularning eng katta yutuqlarga erishishiga albatta bular sababchi. Bu yerda mana dadalar turibdilar, ularni ajoyib tasvirlarga olib, chiroyli qarsaklar bilan olqishlab qo'yasizlar. Tamjon aka, albatta bu yerda onalari o'tiribdilar. Olqishinglar bo'lsin. Va albatta bu yutuqlar hamma-hammasi avvalo sizlarniki. Muborak bo'lsin deymiz va albatta navbatda go'zal taronalarni ham taqdim etishda davom etamiz. Marhamat. To'g'ri aytasiz. Ko'pchilik ota-onamga kelib, iltimos sizdagi farzandim ham bolalaringizga o'xshab, shu fortepiano, skripka chalishni o'rgansa deb ko'pchilik shogirdga olib kelardi va shu munosabat bilan 6 oy avval Toshkent shahrida Havas xalqaro musiqa va san'at maktabini tashkil etdik. Olqishlaringiz. Barchangizni, farzandlaringizni, o'zingizni taklif qilib qolamiz. Bunda barcha cholg'u asboblarini chalishni professional darajada o'rgatamiz. Xalqaro tanlov g'olibi obligatorni bo'ladi. Keyin mana men o'zim dizaynerskiy sohasida o'qiganman va mana shunday chiroyli liboslarni tikishni o'zim o'rgataman. Rassom dizayner. Oferin, oferin. Davomli qarsaklar bilan olqishlab qo'yamiz. Rahmat. Albatta havas qilganlar, havas guruhi ortida ana shunday yuqori yutuqlarga farzandlari erishishini biz ham tilab qolamiz. Qani bo'lmasa davom etamiz. Ketdik. Sahnada Dostonbek. जरा सा महसूस हुआ एक लाइफ की गाड़ी ने कस के मरा ब्रेक हो रहा है क्यों कंफ्यूज मेरे दिल मशवरा मेरा तू आजमा के देख यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक गलती से मिस्टेक बेटा चल मसल फुलाना थोड़ी बूढ़ी बनाना तेरी चिकन गलो पे स्टवल के फसल उगाना अरे रे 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 ओवे चल बेटा शुरू हो जा गुरु बगल उठा के थोड़ा दियो लगाना किस बगल वाली को मर्दन खुशबू मुस्कुराना चलो ऊपर के दो बटन दिले घर के बताना बलो वाले सीना दिखाना बलो वाले सीना दिखाना बरसों तलक तू साइकिल भी घुमा है हाईवे पे मोटर साइकिल वगैरह के दे स्पीड में तुझको
अगर सर्दी लगे तो सीट पे पीछे लड़की भी तक देख। यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक। बेटा जन्म देख लो मिट गई दूरियां, मैं यहां हूं यहां हूं यहां हूं यहां। देख लो मिट गई दूरियां, मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ। जाना देख लो मिट गई दूरियां, मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ। कैसी सरहदें कैसी मजबूरियां, मैं यहाँ हूँ यहाँ। तो सुनो धड़कनों की ज़बान, मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ। कैसी सरहदें कैसी मजबूरियां, मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ। अब तुम्हारे ख्यालों में हूँ, मैं जवाबों में हूँ मैं सवालों में हूँ। मैं तुम्हारे हर एक ख्वाब में हूँ बसा, मैं तुम्हारी नजर के उजालों में हूँ। देखती हो मुझे देखती हो जहाँ, मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ। जाना देख लो मिट गई दूरियां, मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ। कैसी सरहदें कैसी मजबूरियां, मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ। मिट गई दूरियां, मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ। Barsagila bo'lsin, xalas guruhi, aziz yurtdoshlar, bir narsani aytib o'tmoqchiman.
O'zbekiston ko'ngilochar savdo markazi albatta har oyda ana shunday poytaxtdan yurtimizda taniqli bo'lgan xalqimiz sevgan san'atkorlarni taklif etadi. Doimo eshiklarimiz sizlar uchun ochiq va bir narsani aytib o'tmoqchiman. Muntazam ravishda O'zbekiston ko'ngilochar savdo markazida hozir chegirmalar mavsumi kelib bemalol xaridlarni amalga oshirishingiz mumkin. Qolaversa, yaqinda maktab davri boshlanadi. Hozir ota-onalarning eng katta tashvishi, shirin tashvishi bu farzandlarni maktabga tayyorlash. Bu borada ham O'zbekiston ko'ngilochar savdo markazi o'ziga xos tayyorgarlik ko'rmoqda. Chegirmalar bor. Keling, xarid qiling va biz bilan birga bo'ling deymiz. Biz esa konsert dasturimizni davom ettiramiz. Havas guruhi. Bilmaganlar hozir faqat kincha qo'shiqlar ijro etishadi deb o'ylayotgan bo'lishi mumkin. Bulardan ajoyib repertuarlarda o'zbekcha qo'shiqlar ham bor, to'g'rimi? Albatta. Albatta, bu yerda yurtdoshlarimiz ana shunday o'zbekcha qo'shiqlarni ijodlaridan tinglash istagidalar. Qarimjon agar imkon bo'lsa. Barcha o'sha kincha qo'shiq aytib, azgin zeriktirib qo'ydik-a? Yo'q. Nima deylami? Rahmat. Kincha qo'shiqlar bu chinakam muhabbat ramzi, to'g'rimi? Ana shunday qalblarda yuksak muhabbati bo'lgan insonlar. Havas guruhiga yana bir bor qarsakilar. Qani ketdik bo'lmasa. Birga o'ynaymiz, a? Yorim ko'zlarim munchoq, nozik bo'ynida munchoq. Yorim ko'zlarim munchoq, nozik bo'ynida munchoq. Asrab yomon ko'zlaridan bo'lay unga ko'z munchoq. Asrab yomon ko'zlaridan bo'lay unga ko'z munchoq. Munchoq, munchoq. Ahey, sergichdek. Sanasam yetmay qoladi barmoq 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 yorim ko'zlarim munchoq nozik bo'ynida munchoq yorim ko'zlarim munchoq ey nozik bo'ynida munchoq asrab yomon ko'zlaridan bo'lay unga ko'z munchoq asrab yomon ko'zlaridan bo'lay unga ko'z munchoq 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 Parma qilmasa Kutganimda kelmasa Menga parvo qilmasa Hech nazarga ilmasa Voh, hech nazarga ilmasa Qandoq chidayim qandoq Qandoq, qandoq Yorim ko'zlarim munchoq Nozik bo'ynida munchoq Yorim ko'zlarim munchoq Ey, nozik bo'ynida munchoq Asrab yomon ko'zlaridan bo'lay unga ko'z munchoq Asrab yomon ko'zlaridan bo'lay unga ko'z munchoq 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 Jonimni rohati, voh, jonimni rohati So'zlari erur qaymoq, qaymoq Yorim ko'zlarim munchoq, nozik bo'ynida munchoq Yorim ko'zlarim munchoq, ey, nozik bo'ynida munchoq Asrab yomon ko'zlaridan, bo'lay unga ko'z munchoq Asrab yomon ko'zlaridan, bo'lay unga ko'z munchoq Yorim ko'zlarim munchoq Nozik bo'ynida munchoq Yorim ko'zlarim munchoq ey Nozik bo'ynida munchoq Asrab yomon ko'zlaridan Bo'lay unga ko'z munchoq Asrab yomon ko'zlaridan Bo'lay unga ko'z munchoq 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 Hey ajoyibman Rahmat Har bo'lmasa kincha qo'shiqlar bilan yana davom ettiramiz Qariga Hey ha Hamir yerinde. Kasıyla bir daha.
देखो देखो है शाम बड़ी दीवानी, धीरे धीरे बन जाए ना कोई कहानी। देखो देखो है शाम बड़ी दीवानी, धीरे धीरे बन जाए ना कोई कहानी। दिलदर है दिलकश है दिलदारी नजारे है, आज समीप पर उतरे कितने सितारे हैं। अतलो होश नीतनम हम है दिल है अर्चनम, बस दीवानगी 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 है। ना कोई रक्षण ना रह बै ये इल्जाम लगी किस पे, बस दीवानगी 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 है। Oh hot girls put your hands up. मस्त मस्त तू चीज पड़ी है मस्त,
तू चीज बड़ी है मस्त मस्त तू चीज बड़ी है मस्त नहीं तुझको कोई होश होश नहीं तुझको कोई होश होश उस पर जो बन का जोश जोश नहीं तेरा नहीं तेरा कोई दोष दोष मन दोष है तो हर वक्त वक्त तू चीज पड़ी है मस्त मस्त तू चीज पड़ी है मस्त तू चीज पड़ी है मस्त मस्त तू चीज पड़ी है मस्त Andijon xalqi juda ham san'at sevar xalq, ha, qo'yib bersa tonggacha konsert bo'lsa, ha. Mazza qilsak, lekin san'atkorlarimizni ham charchatib qo'ymaylik. Ya, biz charchamadik. Charchamadiklarmi ish qilib? Mazza qilamiz. Sizlarchi? Charchabsizlar, ha, ovozinglar ham chiqmayapti, qarsak ham eshitilmayapti. Charchadinglarmi yo'mi?
Unday bo'lsa, birozgina vaqtimiz bor, bir narsani aytib o'tmoqchiman. Pandemiya sharoitida, karantin qoidalariga amal qilaylik. Doimo o'zimizni sog'lom tutaylik. Mana shunday sinovli kunlardan salomat o'taylik deymiz. Hamelaga aloqa kayfiyat tilaymiz. Suratga tushish birozdan keyin bo'ladi, iltimos qilamiz. Birozdan keyin konsert dasturimizni boshqalar kayfiyatiga ta'sir qilib qo'ymaylik. Davom etamiz albatta Xavas guruhini Xavas qilganlar. Qarsaylar bilan davom etamiz. बदन जादू तेरी नजर खुशबू तेरा बदन तू हा कर या ना कर तू हा कर या ना कर तू है मेरी किरण तू है मेरी किरण जादू तेरी नजर खुशबू तस्वीर है तू बेखबर मेरी तकदीर है तू मेरे ख्वाबों की तस्वीर है तू बेखबर मेरी तकदीर है तू तू किसी और की हो न जाना कुछ भी कर जाऊंगा मैं दीवाना तू हाँ कर या ना कर तू हाँ कर या ना कर तू है मेरी किरण तू है मेरी किरण फासले और कम हो रहे हैं दूर से पास हम हो रहे हैं फासले और कम हो रहे हैं दूर से पास हम हो रहे हैं मांग लूंगा तुझे आसमां से छीन लूंगा तुझे इस जहां से तू हा कर या ना कर तू हा कर या ना कर तू है मेरी किरण तू है मेरी किरण जादू तेरी नजर खुशबू तेरा बदन तू हा कर या ना कर तू हा कर या ना कर तू है मेरी किरण तू है मेरी किरण तू है मेरी किरण तू है मेरी किरण ये रहमत हजले बिस्तर में सोए बोल यानी दे फिर जुदे हम खाली दे खैर तू ना जोर चाहता खाना कल बिस्तर में फिर चाहे इतना जल्दी इंजन बना सकना हम सोए वो बस बनवी मिस खाना कल वो मिसे इतना जल्दी شغل نامز و طرف اینترنت تن سوزلر نال بوری نامز استادلر مز بار دسته خویل قائل شده نامز بقای خرسان مز خب کینگ نبته یه تادیا گوش کن مز امر خواین گن کی نودم کوری انساله کت خز بولاده شون سپرت می خلب جهان چپیان خورده که وش اند متیفت سپردیم بر گوش قبار این اونو یوش بال لیت کن خود وش بال لانه درده آتا نمیگه بذم مجبور لور اساس این اتوتیا گوش کن لرم زیم از گن من آسند چند ربط کتیلیک وشه آتند میگه بذم مجبور لورسیس کیکی نجوانم بذم چون چه تشویش بردیس دیگه من آدگی بر کوشک شنم اتباری دیگه حالا ایتامس بلکه اشتم یه اندورسله لیکن جدیم خزگارلی کوشک ده
Shuncha ijozatinglar bilan aytib bersak bo'lsa bo'lmaymi? Qarsaylar bilan olqishlar. Qani ketdik bo'lmasa. Ora pekaram bachcha pesitam re papo mere ye zulman kar ora pekaram bachcha pesitam re papo mere ye zulman kar ye zulman kar बापो सेहत के लिए तू तो हानिकारक है बापो सेहत के लिए तू तो हानिकारक है हम पे छोरी दया तो कर हम नन्हे बालक है हम पे छोरी दया तो कर हम नन्हे बालक है डिसिप्लिन इतना डिसिप्लिन इतना खुदकुशी के लायक है बापू सेहत के लिए तू तो हानिकारक है जाना है माना यो तो टॉर्चर है गाना रे यो तो टॉर्चर है गाना रे बच्चों से ही बोले के ना करना बचपाना यो तो टॉर्चर है गाना रे यो तो टॉर्चर है गाना चूरन खेल खिलौने कुलचे नान पराठा खे गए हैं ताता जब से बापू तूने दाता जिस उम्र में शोभा देते मस्त सर सपाता उस उम्र को नाप रहा है क्यों घड़ी का काटा अपने किस्मत की गाड़ी की हंसता हालत है अपने किस्मत की गाड़ी की हंसता हालत है और हमारे बापू हमारे बापू इस घड़ी के वाहन चालक है बापू सेहत के लिए तू तो हानिकारक है यार बचपन चढ़ गई फुलवारी कर रहे हैं जाना कैसी जंग की तैयारी सोते जगते छूत रही है आंसू की पिचकारी फिर भी खुश ना हुआ मगम्बो हम तेरे बलिहारी तेरी नजरों में क्या हम इतने नालायक हैं तेरी नजरों में क्या हम इतने नालायक हैं रे तुझसे बेहतर तो अपनी हिंदी फिल्मों के खलनायक है बापू सेहत के लिए तू तो हानिकारक है Dildoros Qarsakila Azizlar, xalas guruhini albatta yaxshi ko'radigan insonlar mana hali ham qo'llab-quvvatlab turishibdi va bir narsani aytib o'tmoqchiman. Shaxsan o'zim ham, oilam bilan xalas guruhini muxlisimiz. Rahmat. Bizga ajratilgan vaqt ham tobora yakunlanib bormoqda. Shuning uchun o'zingizlar yaxshi ko'rgan, eng yaxshi ko'rgan qo'shiqlaringizni ijro qilib bersanglar. Ha, bu qo'shig'imiz ham taniqli qo'shiq, eski kino filmidan. Hasitte hasitte, kadjayer hasitte degan qo'shiq bo'ladi. Rahmat. So'nggi taronani qarshi olamiz. Gulroq qarsanglar bilan. Qarayot, bo'yaringlar. Hamas guruhi. Hey! Qo'llarni balandroq ko'tarib, qarsak bilan olqishlar. Qani, qo'llar ko'rinmayapti. Hey!
बातों से बिजली चमके जब जब तुम मुस्कुराती है सारे हसीनाओं से हंसी तो हो जाती है Albatta va bir narsani aytib o'tmoqchiman. Vatanni, shonini dunyolarga ko'tarish ko'proq polvonlarning zimmasida. Bugun Tokioda oltin medallarni, kumush medallarni qo'lga kiritayotgan polvonlarimiz yurtimizni dunyolarga yana bir bor tanitmoqda. Va bir narsani aytib o'tmoqchiman, Havas guruhi ham aynan go'zal jannat makon diyorimizni dunyolarga tanitayotgan polvonlarga tenglasak Albatta, arziydi. Rahmat. Shunday ekan, dunyolarga ana shunday yurtimizni shonni ko'targan Havas guruhidan yurtimizni sevgan go'zal tarona bilan kechamizga konsert dasturimizga yakun yasaymiz. Va bir narsani aytib o'tmoqchimiz, yana bir bor O'zbekim ko'ngilochar savdo markaziga chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Mana bu qarsaklar O'zbekim uchun. Va albatta aytib o'tamiz, chegirmalar mavsumi. Keling, xarid qiling va O'zbekim bilan doim birga bo'ling. Eshiklari sizlar uchun ochiq. Biz esa go'zal taronani tinglaymiz. Havas guruhi, havas qilganlar, olqishlar bilan. Bu qo'shig'imiz barcha narsaga yarasin. Hazirlaring. Ko'ksimda dara ta'zim etay poylaringga madhingni kuylay vatan sensan quyoshim qo'llarim ko'ksimda dara ta'zim etay poylaringga madhingni kuylay vatan sensan quyoshim mehribonim sen o'zing boshlarimni silagan qalqonim sen o'zing o'zbegim Sen o'zbekim tarifing ibratlarga kon ulug' daholarga o'zing sen makon Musiqa
ge bahrin açar alem ge ziya saçar bu il şunday azelden savab dip yaşar ecdadın nizazlegen avladların oylegen vatanın candan sevip küylegen özbegim sevgim sen anam sen özbegim büyüğüm sen atam sen özbegim tarifin ibretler gekan uluğ dehaler ge özin sen mekan eşer dermanlar bo'lgan o'zini ham unutib zahmatga ko'ngan buyukdir osmon qadar hokisor bo'lgan o'zbegim qalbi go'zal iymonga to'lgan jannat makon yurtim go'zal senla o'zbegim onamdirsan otamdirsan vatandirsan o'zbegim sen anam sen özbegim büyüğüm sen atam sen özbegim tarifin ibretler gekan uluğ dahalar ge özin sen mekan özbegim büyüğüm sen anam sen özbegim büyüğüm sen atam sen özbegim tarifin ibretler gekan özbegim sevgim sen anam sen özbegim büyüğüm sen atam sen özbegim tarifin ibretler gekan uluğ dağlar ge özin sen mekan dağlar ge özin sen mekan kız değmesin can Özbekistan Alkışlarınız. Yurtumuzga ko'z tegmasin, janob Bakon, yurtumuzga ko'z tegmasin. Bugun sizlarni e'tiboringiz markazda, xizmatingizda Havas guruhi bo'ldi. Qahramonjon, Shahnozaxon, Robiyaxon hamda Dostonbeklar. Guldiroz qarsaklaringiz. Va bu go'zal taronaning mualliflari ham o'zlari she'rlarini mana dadalar yozganlar, musiqalardan Qahramonjon o'zlari bastalaganlar. Qo'shiq uchun alohida guldiroz qarsaklar. Rahmat. Va o'zbegim ko'ngilochar savdo markazida faoliyat olib borayotgan Rio bolalar o'yinchog'i savdo do'konidan ajoyib sovg'ani qabul qilib olasiz. Kichkintoy qizlaringiz, farzandlar uchun birgalikda albatta g'ildiroz qarsaklar bilan olqishlab qo'yamiz. Rahmat. Bugungi konsert dasturimizga ajratilgan vaqt nihoyalab bormoqda. Shunday ekan, aziz san'atkorlarimizni o'zlariga topshiramiz. G'ildiroz qarsaklar bilan Havas guruhining yosh vakillari. Sağ olun. Ve albatta tilaklaringiz. Merhamat. Avvalambor yana bir bor kattakon rahmat e'tibor uchun. Biz juda ham bugun xursandmiz. Mana bugun tavallud kunimda Andijon xalqi bilan mana shunday chiroyli nima deydi? Xuddi o'zimizkilar bilan nima deydi? Oldindan tanish bo'lganda mana bugun chiroyli dasturlarni, konsert dasturlarini o'qizdik. Barcha-barchalarga kattakon rahmat. Xonadoningizga tinchlik, xotirjamlik tilab qolamiz. Ilohim, yaxshi kunlaringizda doim xizmatda bo'lish nasib qilsin bizga. Rahmat. Tanjoningizga sog' bo'lsin. Albatta, yana bir bor tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Barcha andijonliklar nomidan tabriklaymiz va biz andijonliklar yana kutamiz kelishlarini. Albatta. Bugun juda ham chiroyli konsert dasturi bo'ldi. Unutilmas, takrorlanmas bo'ldi desak mubolag'a emas. Mana shu onaxonimizdan menimcha tilaklar bor. Assalomu alaykum, ahli Andijon. Mana shu go'zal guruhni haqiqiy shinavandalari bugun men hozir shunday bir ajoyib hissiyotni qalbimdan o'tkazyapman. Chunki bularni men televizor ekranlarida ko'rib, shunday ko'zim quvonar edi. Endi bugun vaqtki tasodifan, qarang, tasodifan Alloh irodasi bilan sizlar bilan yuzma-yuz kelishlikka ichimdagi hissiyotlar
haqiqatda havas qilsa arziydigan oila. Bugun barcha oila jam bo'lib kelishgan Andijonimizga mehmon bo'lib. Ko'ryapsizlar, andijonliklar juda ham sizlarni muhabbat bilan kutib olyapti. Ana shu iliqlik rishta hech qachon uzilmasin. Biz Andijonda doim sizlarni kutib qolamiz. Va kelgusi konsert dasturlari bundan ham ziyoda bo'ladi degan umid etamiz. Gudros qarsaklar bilan havas guruhini olqishlab kuzatib qolamiz. Rahmat. Va tilagimiz yaqinlashib kelayotgan eng aziz, eng ulug' bayramimiz barchangizga muborak bo'lsin. Doimo salomat bo'ling deymiz. O'zingizni ehtiyot qiling, farzandlaringizni ehtiyot qiling, kasal bo'lmanglar. Yana go'zal bayram kunlarida sizlar bilan diydorlash barchamizga nasib etsin. O'zbegim ko'ngilochar savdo markaziga chuqur minnatdorchilik bildiramiz va kelgusi konsert dasturlarida aziz yurtdoshlarimiz bilan yana diydor ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar deb qolamiz. Rahmat, rahmat e'tiboringizlar uchun. देखो देखो है शाम बड़ी दीवानी धीरे धीरे बन जाए न कोई कहानी देखो देखो है शाम बड़ी दीवानी धीरे धीरे बन जाए न कोई कहानी दिलदर है दिलकश है दिलदार नजारे है आज जमीन पर उतरे कितने सितारे हैं अतलो होश न नीदानम हम है दिल है हर जानम अब बस दीवार